Nima qilyapsiz? Hamma yog'ingizga sachrayapti-ku. Keling. Yosh bolaga o'xshab sochib yeyishingizni qarang. Ey, nima qilyapsiz? Bir tinch choy icha olamizmi o'zi? Nima? Mani hozir shunga chaqirdingmi? Ha? Siz ham qarang uyingizga olib ketib. Siz ham adangizlar-yu, nima faqat men qarashim kerakmi? Jonimga tegdi aka, o'sha yosh boladan battar qilovlar qiladi. Men har kuni ishdaman. Keyin ham ishlaydi. Mana xotining uyda-ku, qaralaring. Aka? Nima aka? Orada mehmonga ham chaqirib turgan akangni. Faqat muammolarga chaqirmasdan. Qaralaring yaxshilab. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Don, Don, Ziki. Yes, men yutdim. Yo, siz g'irrom qildingiz, boshidan o'ynaymiz. Yo'q, men boshqa o'ynamayman. Sen yutqazding. Endi sen qaraysan. Yo, boshidan o'ynaymiz, siz g'irrom qildingiz. Men yutdim. Boshqa Ha, o'ynamayman. tinchlikmi bolalarim? Nima bo'lyapti? Nimani talashyapsizlar? Qani kelinglarchi bu yoqqa. Qani kelinglarchi. Xo'sh, aka-uka nimani kelisha olmayapsizlar? Ada siz bilan oyim qariganinglarda Xo'sh. sizlarni kim boqishini kelisholmayapmiz. لابد من عقبك درجة.